Hop, biror bir mazhabga ergashib itoat, ibodat qilish kerak. Mazhabga ergashmasa bo'lmaydi. Birodarlar, Qur'oni Karimni hozir ta'rifini qilib o'tdik. Qur'oni Karimda hukm chiqarish bu alohida ulkan va buyuk bir ilmdir. Buni ijtihod darajasiga yetgan buyuk mujtahidlar amalga oshirgan mashaqqatli bir ishdir. Bu narsani har bir odam ham qilish imkoniga ega emas. Har bir arab qilish imkoniga ham ega emas. Har bir mufassir ham qila olmaydi. Har bir muhaddis ham qila olmaydi. Qur'oni Karimni ahkom oyatlarini o'rganib, bu yerdan chiqadigan hukmlarni o'rniga qo'yib, xalqqa o'sha oyatdan nima iroda qilinganligini to'g'ri tushuntirish fuqaholarning ishi. Ana shuni mujtahidlarimiz, mazhab boshlarimiz, ularning ulug' shogirdlari qilishgan. Hamma narsani tayyorlab qo'yishgan, osonlashtirib qo'yishgan. Ana shundan keyin demak har kim bir mazhabga ergashish vojibligi xalqqa tayin qilingan. Mazhabga ergashmaymiz, o'zimiz Qur'ondan, sunnatdan hukm chiqaraveramiz deyish bu safsata xolos. Quruq gapdan boshqa narsa emas. Hozirgi kunda ko'zga ko'ringan ulamolardan biri suriyalik olim Muhammad Said Ramazon Buti, Alloh u kishini o'zi saqlasin doimiy ravishda, mana shu to'g'risida aytadilarki, alla mazhabiyya qantaratul latiniya. Mazhabsizlik dinsizlikni ko'pirigidir deydilar. Kim mazhabsizlikka o'tsa, bemazhablikka o'tsa, dinsizlikni ko'pirigini ustida turgan bo'lar ekan, yurib borib o'sha tarafga o'tib ketadi. Xudo saqlasin bundan. Bu mazhabga taassub emas. Bu Qur'onga xilof qilinglar degan gap emas. Balki Qur'onga to'g'ri amal qiling. O'zingni havoyi nafsingga qarab emas, haqiqatda Qur'ondan nima talab qilingan bo'lsa, shunga amal qilishni ko'rsat. Shuning uchun demak mazhabni tutib, shunga amal qilish kerak.